Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan qiziqarli matematika asosan figuralar bilan, ya'ni shakllar bilan ishlaymiz. Va savolimiz quyidagicha. Quyidagi 4 ta figura keltirilgan va bular haqida tasdiq keltirilgan. Birinchi tasdig'imizda aytibdi, faqat bitta figuraning 1 taqsim 3 qismi bo'yalgan deyapdi. Buning uchun figuralarning qancha qismi bo'yalganligini tekshirib chiqishim kerak. Demak, birinchi figurani ko'raman. Saniyman. Figura o'zi necha qismga bo'lingan, ya'ni bu shakl emas. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Demak, birinchi shaklim 12 bo'lakka bo'lingan. Uni mahrajga yozyapman. Va 1 2 3 4 to'rtta bo'lagim bo'yalgan. Ya'ni 4 qismim bo'yalgan. Bu degani 4 ga qisqaradigan bo'lsa, 1 taqsim 3 qismi rostdan bo'yalgan. Birinchi tasdig'imni birinchi figuram tasdiqlab turibdi. Demak, ikkinchisiga o'tamiz. İkincisida 1 2 3 4 5 5 bo'lakka bo'lingan va uni 2 qismi bo'yalgan. Demak, bu birinchi tasdig'imga tushmaydi. X qilib qo'yibman. Uchinchisi, uchinchi figura. 1 2 3 4 5 6 7 mana 6 ta 7 qism bo'yalgan, 7 qismga bo'lingan umumiy 1 2 3 3 qismi bo'yalgan. Bu ham 1 taqsim 3 ga teng emas. Bu ham xato. Birinchi tasdig'imni qanoatlantirmayapti va 4-chi figuram bor. 1 2 3 4 5 6. 6 bo'lakka bo'lingan va birinchisini yarim qismi, ikkinchisini yarim qismi, uchinchisini yarim qismi va to'rtinchisini yarim qismi bo'yalgan. Bu degani bu ikkalasi bittani anglatadi, bu ikkalasi bittani anglatadi. Demak, 4-chi figuramda o'zi 6 bo'lakka bo'lingan va uni bitta-bitta, ya'ni 2 qismi bo'yalgan. Bu degani 1 taqsim 3 qismi bo'yalgan. Bu ham demak, 2 ta figurani 1 taqsim 3 qismi bo'yaribdi, lekin birinchi tasdig'imda bitta figurani 1 taqsim 3 qismi bo'yalgan degan. Demak, birinchi tasdig'im xato, chunki menda 2 ta figura 1 taqsim 3 qismi bo'yalgan chiqib qoldi. Endi ikkinchi tasdig'imda 3 ta figuraning bo'yalgan qismi 3-chi figuraning bo'yalgan qismi, mana bu bo'yalgan qismi 2-chi figuraning bo'yalmagan qismiga teng. 2-chi figurani 2 taqsim 5 qismi bo'yalgan. Bo'yalmagan qismini topish uchun bunda, ya'ni 5 taqsim 5 dan 2 taqsim 5 ni ayirishim kerak. Chunki 5 ta bo'lakdan 5 tasi bo'yalgan deydigan bo'lsam, bo'yalmaganini topish uchun buni ayirib olishim kerak. Demak, shu to'liq figura deydigan bo'lsam, demak, 3 taqsim 5 qismi bu bo'yalmagan qismi. Bo'yalmagan. Demak, buni bo'yalmagan qismi 2-chi tasdig'imga asosan 3-chi figuram bo'yalgan qismiga teng bo'lishi kerak ekan. Qarasak, 3 taqsim 5 bilan 3 taqsim 7 teng emas. Demak, 2-chi tasdig'im ham xato. Endi 3-chi tasdiqqa qaraymiz. 3-chi tasdiqda 4-chi figuraning 2 taqsim 3 qismi bo'yalmagan. 4-chi figuraga qarayman. 1 taqsim 3 qismi. Biz dastlab bo'yalgan qismini topdik. Bo'yalmagan qismini topish uchun shu 3 taqsim 3 dan bu 1 taqsim 3, 3 taqsim 3 dan 1 taqsim 3 ni ayirib tashlashim kerak. Ayirsam 2 taqsim 3 qismi rostdan bo'yalmagan. Bo'yalmagan. Va 4-chi tasdig'imizda 3-chi tasdig'imizda xuddi shu narsani aytyapti. Ya'ni 4-chi figuraning 2 taqsim 3 qismi bo'yalmagan deyapti. Demak, 3-chi tasdig'im to'g'ri ekan. Menga berilgan tasdiqlar ichida faqat bittasi to'g'ri, ya'ni faqat 3-chi tasdiq to'g'ri degan javob olishim kerak. Lekin javob variantlarida faqat 1 va 2, faqat 2 va 3, faqat 1 va 3 degan javoblar va barchasi noto'g'ri degan javoblar bor. To'g'ri javob variantini topolmaganimdan keyin javob variantlarining barchasi noto'g'ri degan javobni olishga majburman. Lekin tasdig'imiz bo'yicha faqat 3-chi figurani 2 taqsim 3 qismi bo'yalmagan ekan.